o'zbekiston respublikasi vazirlar mahkamasining 2017 yil 31 avgust kunidagi 683 son qaroriga ikkinchi ilovasi jismoniy va yuridik shaxslarga avtotransport vositalari uchun ro'yxatdan o'tkazish davlat raqami belgilarini oshirilgan to'lov stavkalari bo'yicha berishda o'zbekiston respublikasi tovar xomashyo birjasi aksionerlik jamiyati axborot tizimida auksion o'tkazish tartibi to'g'risidagi nizomning 18 sakkizinchi prim bir bandiga asosan avtotransport vositalari uchun ro'yxatdan o'tkazish davlat raqami belgilari auksionga qo'yilgan kundan boshlab 6 oy mobaynida sotilmagan xaridorlar mavjud bo'lmagan taqdirda vakolatli organ tomonidan birinchi va ikkinchi toifadagi ro'yxatdan o'tkazish davlat raqami belgilarining boshlang'ich narxlari bir pog'ona avtomatik ravishda tushirilib mos ravishda ikkinchi va uchinchi toifalarga dor boshlang'ich narxlarda auksionga qo'yiladi harflari bir xil kombinatsiyada bo'lgan ro'yxatdan o'tkazish davlat raqamlari bundan mustasno shuningdek to'rtinchi beshinchi oltinchi toifadagi ro'yxatdan o'tkazish davlat raqam belgilari auksiondan olinib auksionga qo'yilgan boshlang'ich narxda kunlik shakllantiriladigan oshkora ro'yxat asosida umumiy tartibda realizatsiya qilinadi ya'ni qog'oz shaklida video monitor orqali fuqarolarimizga taqdim etiladi yuqoridagilarga ko'ra fuqarolarimizga hududiy yo'l harakati xavfsizligi boshqarmalarining ro'yxatlash va imtihon olish bo'limlarida auksiondan olingan to'rtinchi beshinchi va oltinchi toifadagi ro'yxatdan o'tkazish davlat raqam belgilarini taqdim etiladigan oshkora ro'yxat asosida auksionga qo'yilgan boshlang'ich narxda olishlari mumkinligini ma'lum qilamiz bundan tashqari avtoototransport vositalarini yagona avtomatlashtirilgan hisobga olish tizimida olib borilgan texnik profilaktik ishlar tufayli tizimda kuzatilgan vaqtinchalik uzilishlar uchun fuqarolarimizdan uzr so'raymiz hozirda mazkur noqulayliklar bartaraf etilganligini ma'lum qilamiz